Hammaga, mana DENOV. DENOVga keldim. DENOV Istiroxat Bog'i, ya'ni parkka. DENOV Parkiga bir ko'rsatishlardi. O'zgarishlardi. Bu video anoroq uzoqda yurgan o'zimizda zemlaklarga uchun olinyapti. Ancha o'zgarishlar bo'lgan. Qani bir tanishtiraman. Mana bu yoqqa ham yangi zona qurildi. Kirgandan o'ng qo'lda. 3 qavatli chiroyli hali nimaligini bilmayman. Mana bu tarafda jo'jalar bor. 2-etaj o'quv markaz, kitob magazini, parfumeriya mana shu yerda. Kirgandan joylashgan. Mana bu tir ko'rib turganlaringdek. Mana miltiqlari ham chetki. Xo'sh, bir-bir attraksionlarni ko'rsatib o'taman. Yaxshilab chiqaradi. Mana bu kafe bor edi, hozircha yopiq. Endi kuz bo'lgani uchun marojinni aytdi bu yoqqa. Yana yaxshi edi, oq qayin kafesi edi, mana bunda butgan ichilib bo'ladi. Har xil nimalar qilib chiroyli qilingan. Nimagadir ishlamay qoldi. Keyin bu yoqda bolalar attraksioni bor. Bu yoq kafe mana bu yoqda. Keyin bu yoqda muzikal maktab. O'sha turish turibdi. Xo'p. Keyin mana kassa ham joyida, avtodrom bu yoqda. Keyin bu yoqda ham bir attraksion bor. Hozir salqin bo'lganiga endi hozir ertalab keldim. Endi odam bo'lmaydi, bemalol turaman dedim. Mana bu. Kema deydimi buni? Nomini chiqib attraksion. Kassa har doimgidek. Kassa orqali to'lov qilasiz. Shu chek beradi, shundan keyin chek bilan ichilaveradi kassalarga. Mana bolalarga mana ter. Bular ham bolalar uchun. Mana muzqaymoq sotiladigan joy. Bu ham yopiq. Ertalab bo'lgan hisobiga hozir ko'p joy yopiq hozir. Ochiladi. Mana bu ham detski kassalar. Mana mana yana detski charpalak bor. Keyin bu yoqda zanjir bor. Bolalarga hammasi. Boshqa o'zgarishlar ko'p DENOVga. Mana bu taraflardan ko'ramiz. Shashirxonalar bo'ladi bu yoqda. Keyin mana bu yoqda mana ikkita attraksion bor. Bunisi keyin yana narida, orqa tarafda. Keyin mana bu tarafda yana laylaklik attraksion bolalar uchun. Mana bu yoqda basen bor. Cho'milishga emas, bu ham bir shunday bolalarni kichkina qayiqchalarga o'tirib aylantiriladi. Mana bu bolalar, bu ham bolalar uchun, hammasi bolalar uchun endi park bo'lgandan keyin shuda. Lekin kattalar ham kelib mazah qilib ketadi. Mana bu yoqda 3D mana bu, mana nariyoqda mana bu attraksion qilingan, amfiteatr qilingan. Lekin hali ishlaganini ko'rmadim. Balki ishlayotgandir, men ko'rmayotgandirman. Xo'p, mana shu bizni mana DENOVimizni parkka kirish qismi. Buyoqqa ketaveramiz endi.
Bu elektrlar yonadi kechqurun. Bunda ko'p svetda yonadi. Mana bu yerda anov bor. Shiriladi. Shu bolalar kirib o'ynaydi-ku bunga ham. Sakrab. Mana bu tarafdan tashqariga chiqib ketadi Pushkin ko'chaga. Mana darvozasi bor orqa eshigi. Bu FIDO bo'limi, bunisi prokuratura. Keyin mana bu yerda devor orqasida oxirida stadion bor. O'sha turish faqat salgina o'zgarish bo'lgan, ko'proq attraksionlar kelgan. Chiroyli qilingan park. Mana bu zonasi ekan. Tarvuz ichiga o'tirib, bemalol uchasizlar. Bolalar zo'r narsalar qilingan. Yaxshi ekan. Ayana. Mana bu yerda nima bor edi ota nima? Zanjir turibdi hali ham. Mana shu yo'l bor ekan, shundan ko'ramiz. O'sha eski. Nima qilgan mana bu yo'l edi. Bu yo'l yopilib ketdi, prokuratura bo'ldi. Mana zanjir o'sha eski zanjir bitta shu qolgan. Mana bu yerdan ham yo'lak kassalar joyida. Haykal ham turibdi hali. Mana shu eski zanjir hali ham turibdi joyida. Binalar to'g'rilangan, chiroyli qilib. Bu yerda yana bitta avtodrom bor. Binalarni ham ko'rsataman. Bu avtodrom hali hozir yopiq turibdi. Bittasi ochiq turibdi kirganda. Mana buni kim biladi? Nimaligini bildilaring? Mana bu yerda jiyaningizmi, farzandingizmi olib kelasiz. Mana bu taqadi. Mana bu sakraydigan, sakraydi shuni taqib olib. Salto tashlashni o'rgatsa bo'ladi shu bolalarga. Bu yerda mana bu ham eski kassalardan. Mana bu kim edi? Alisher Navoiy edi, adashmasam. Keyin mana bu o'yinlar bor. Mashina, o'yinchoq, kafe, tir. Shunda ko'radigan bo'lsak.
Darvozadan to'g'ri kirib kelsangiz, mana shu to'g'ridagi kafe landshaft qilingan, chiroyli qilib. Bu yerda hamma narsa bor, yeydigan, ichadigan, bu yer stadion, o'tib ketadigan yo'l bor, darvoza qilingan. Kabinalar bor. Muzikanli fontan bu. Stadionga mana shu yerdan o'tib ketadi.